Endigina katta hayot sari qadam tashlayotgan o'g'il-qizlarga ko'mak berish, ularni yaqindan qo'llab-quvvatlash bugungi kundagi eng muhim masalalardan. Farg'ona viloyatida ushbu yo'nalishda xalq qabulxonalari va sektorlar kesimida chora-tadbirlar belgilanib, bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Viloyat 2-sinf sektor rahbarining Quva tumanida o'tgan navbatdagi uchrashuvi fikrimiz isboti. Unda dastlab markaziy dehqon bozori hududida tashkil etilgan hunarmandlar markazi faoliyati ko'zdan kechirildi. Hunarmandlarning muammo va takliflari o'rganilib, hal etish uchun mas'ullarga topshiriqlar berildi. Tumandagi 10-chi umumta'lim maktabida o'tgan qabul jarayonida yoshlar tomonidan kredit olish, ishga joylashish, g'alladan bo'shagan maydonlarda yer ajratib berish kabi masalalarda murojaatlar kelib tushdi. 46-chi maktab bitiruvchisiman. Ijara joyida men faoliyatimni yuritib olardim va endi hozir mana o'zimni shaxsiy sartaroshxonam bo'ldi. Murojaat qilgandim, o'sha kunda o'zida menga hal qilib berdi. Endi hozirgi uchrashuvda bo'lsa, kredit masalasini hozir ko'rib chiqdik. Bugun hal bo'ladigan bo'ldi. Farg'ona shahrida ham yoshlar, xotin-qizlar bandligini ta'minlash yo'nalishida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Yaqinda ishsiz ayollarning o'zini o'zi band qilishi uchun 70 ga yaqin ehtiyojmand yurtdoshlarimizga pishiriq pechlari taqdim etildi. Ish qo'yganimiz sababli 2-chi sektor tomonidan pech berildi. Zerikkani vaqt yo'q, ko'chaga chiqqani vaqt yo'q. Uydan qabaqa chiqish ham yo'q. Shu uyda pechini pishirib, magazinlarga tarqatib, uyda o'tiribmiz, qiynalganimiz yo'q. Pandemiya sharoitida tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash aholi uchun ish o'rinlarini yaratishda muhim ahamiyatga ega. Shu boisdan Farg'ona shahridagi investitsiya dasturlari asosida trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan mazkur korxona faoliyati yaqindan o'rganilib, mavjud muammolar o'z vaqtida hal qilinmoqda. Tikuvchi vazifasida ishlayman. Shu pandemiya davrida shu yerdan o'z daromadimga ega bo'ldim. Korxonamizda 60dan ortiq ishchilar bor. Biz o'z ish faoliyatimizni sanitariya qoidalariga rioya etgan holda olib boryapmiz. Rossiyaga eksport qilinadi. 30dan ortiq ishchi kiyimlari ishlab chiqaramiz. Kulollar yurti bo'lgan Rishton tumanida hudud salohiyatidan kelib chiqib, aholi bandligini ta'minlashda ustoz-shogird an'analaridan samarali foydalanilmoqda. Yosh hunarmand Bunyodjon Yunusov ustozlari yordamida to'plagan tajribalarini bugungi kunda mahalladoshlarga o'rgatmoqda. Ustozlarga shogird tushib, 97 yildan beri kulolchilik faoliyati bilan shug'ullanaman. Hozirgi kunda yakka tartibdagi tadbirkorman. Bu yerda ustaxonamda 5ta shogirdim bor. Asosan biz kasanachilik bilan shug'ullanamiz. Uylariga o'sha bo'sh bo'lgan oilalarga olib borib beramiz. Yarim tayyor mahsulotni ular chizib berishadi. Shuni orqasidan 40ta 50ta odamni ish bilan ta'minlayapmiz hozirgi kunda. Pandemiya davrida ham eksport qilyapmiz. Singapur, Chexiyalar bilan shartnoma qildik. Xolisa bularni yo'lga qo'yib, eksportimizni ham rivojlantirib, ko'proq yoshlarni ish bilan ta'minlash niyatidamiz. Rishtonlik yoshlar nafaqat kulolchilik, balki tomorqadan samarali foydalanib, yaxshi daromad topmoqda. Xalq qabulxonalari sektor rahbarlarining qo'llab-quvvatlovi natijasida 2-chi sektorga qarashli Zohidon mahalla fuqarolar yig'inidagi 102 xonadonda imtiyozli kredit hamda subsidiyalar hisobiga issiqxonalar tashkil etilib, hudud yoshlarining bandligi ta'minlandi. Bundan nafaqat ishli bo'lgan yoshlar, balki ularning ota-onalari ham nihoyatda mamnun. Bog'dod tumanida joylashgan Samandar Arak hamda Paxtaobod mahalla fuqarolar yig'inlarida yashovchi 100dan ortiq xonadonlarda oilaviy tadbirkorlik, temir mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Hozirda mas'ullar bilan hamkorlikda hunarmandlarni kichik sanoat zonasiga joylashtirish orqali yana 150 nafar yoshlarni ish bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Shuningdek, pandemiya tufayli ishsiz qolgan fuqarolarning 290dan ziyodi jamoat ishlariga jalb qilindi. Bundan tashqari, bug'doy ekinidan bo'shagan 9 gektar yer maydoni 2-chi sektor hududida istiqomat qiluvchi ehtiyojmand oilalardagi 45 nafar ishsiz yoshlarga takroriy ekin ekish uchun ajratib berildi. Bu jarayonda yerga ishlov berish va urug'lik bilan ta'minlashda ularga yordam ko'rsatilmoqda. Bug'doy o'rnidan bo'shagan yerlarga takroriy ekin sifatida ekaslar deb yer berildi 2-3 yildan. O'shandan endi hozir loy ekishga tayyorlanyapmiz. Yer tayyorlab qo'ydik, xudo xohlasa ertangdan ekib, undan yaxshi hosil olish
maqsadimiz bor. Oltiariq tumanida pandemiya davrida ishsiz qolgan yoshlarni markazlashgan manbalar hisobiga amalga oshirilayotgan qurilish obyektlariga ishga joylashtirish tadbirlari olib borilmoqda. Jumladan Zuhriddin Rahmonov hamda Shokirjon Xolmirzayev tumandagi qurilish sohasida faoliyat yuritayotgan xususiy korxonaga ishchi sifatida qabul qilindi. Ishsiz yurdik pandemiya davrida, iyun oyidan ish boshladik. Sharoitlar yaxshi. 3 mahalli sovqat bilan ta'minlangan. Mashinalar ovora olib kelishyapti. 275.100 nafardan ziyod yoshlar muammolarini o'rganish, ularni hal qilish, kelajagimiz egalariga moddiy va ma'naviy rag'bat ko'rsatish maqsadida prokuratura organlari tomonidan 2020 yilning o'tgan davrida 260 dan ortiq uchrashuvlar tashkillashtirildi. Natijada yoshlarning 560 nafardan ziyodi doimiy ishga joylashtirildi. Mavsumiy ishlarga esa 4000 dan ortiq yigit-qizlar jalb qilindi. 195 nafar tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagida bo'lganlarga 2 milliard 786 million so'mlik imtiyozli kreditlar ajratildi. Shuningdek, 167 nafar nogironligi bo'lgan yoshlarga maxsus aravachalar, zarur tibbiy jihozlar beg'araz yetkazib berildi. 364 nafar ehtiyojmand oilalar farzandlariga 110 gektar g'alladan bo'shagan yer maydonlari biriktirildi. 265 nafar yoshlar esa ustoz-shogird an'anasi bo'yicha hunar o'rganishga jalb qilindi. Navoiy viloyatida ham pandemiya sharoitida tadbirkorlik subyektlari muammolarini o'rganish va hal qilish orqali yangi ish o'rinlarini yaratish, yoshlar bandligini ta'minlashga e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, Navoiy shahridagi asosan oyoq kiyim mahsulotlari ishlab chiqaruvchi mazkur zamonaviy korxona ishchilari orasida ham yoshlar ko'pchilikni tashkil etadi. Mana 4 oydan buyon shu yerda faoliyat ko'rsatib kelyapmiz. Bilmagan, ko'rmagan narsalarimizni ko'rib, o'rganib kelyapmiz. Masalan, oyoq kiyimlar chiqarishni o'rganib, kasb o'rganyapmiz bu yerda. Hamma sharoitlarimiz mavjud, oshxonalarimiz mavjud. Hamma sharoit yaxshi, xursandmiz qilayotgan ishimizdan. Ish vaqtimiz ertalab 8 dan kechki 5 gacha bizani uyimizga borib kelishimiz uchun avtobus ham o'rnatilgan. O'z vaqtida uyimizga yetib qo'yadilar va ertalab olib keladilar ishxonamizga. Nasib bo'lsa kelajakda kasb hunar o'rganib shunaqa korxona ochib, biz ham shogirdlar ko'paytirib, xalqimizga yordami tegadigan farzand tug'ib yetishga harakat qilyapmiz. Bo'ldi. Yoshlar ittifoqiga murojaat qilganimda ular meni ish bilan ta'minlashdi. Har bir xodimni ishga kelishidan dezinfeksiya ishlarini olib boramiz, haroratini tekshiramiz, qo'llarini dezinfeksiya qilib ishga kirgizamiz va yana ketishlarida dezinfeksiya qilib uylarga jo'natamiz haroratlarini o'lchab. Karantin qoidalariga rioya qilib ishlayapmiz. Xalq deputatlari Navoiy viloyati kengashi sessiyasining 2020 yil 5 martdagi Navoiy viloyatida 2020 yilda ishsiz yoshlar bandligini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq bugungi kunda viloyat miqyosida 15200 dan ziyod ishsiz yoshlar ro'yxatga olingan bo'lib, 1-iyun holatiga ko'ra ularning 7133 nafari o'z ishiga ega bo'ldi. Ulardan 743 nafari tadbirkorlikning ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish, kasanachilik va hunarmandchilik singari sohalari bo'yicha qamrab olingan. Korxonamizda 2020 yilda fevral oyidan ish faoliyati boshlandi. Mana hozir oy davomida qizlarimizni ancha o'rgatib, yaxshi natijalarga erishdik. Ishchi boshida fabrikalardan buyurtma oldik. Mana hozir ichki bozor uchun ayollar krossovkasini ishlab chiqarishni boshladik. Ayollarimiz soni 30 tadan iborat, ya'ni kelajakda 100 taga chiqarmoqchimiz. Ishlab chiqaruvchi asbob-uskunalarimiz 50% Italiyadan, 50% Xitoydan kelgan. Ishlab chiqarayotgan mahsulotimizning xomashyosi, mahalliy xomashyo 70% 30% chetdan keltiriladi. Siz ko'rib turgan korxonada ishlab chiqarilayotgan poyabzal mahsulotlari ichki bozorlarimizni to'ldirayotgan bo'lsa, sof tabiiy mahsulotlardan tayyorlanayotgan sochiqlar Rossiya davlatiga eksport qilinmoqda. Umumiy ishchilarimiz soni 80 ta. Shundan 70 tachasi yoshlar, 10 tachasi o'rta yoshdagi ayollar.
Ushbu korxonada esa xorijdan olib kelingan texnikalar yordamida sifatli plita betonlar va boshqa qurilish mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Yaqinda O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Navoiy viloyat kengashi ko'magi bilan ushbu ishlab chiqarish korxonasiga 15 nafar yigit-qizlar ishga joylashtirildi. Muhandis texnolog vazifasida 2 yildan buyon faoliyatimni olib boryapman. Mana Ispaniya texnologiyalari asosida plita ishlab chiqarish liniyasi ham ishga tushirildi. Bu liniya bo'yicha va temir beton ishlab chiqarish bo'yicha o'tgan yili 5 ta yosh kadr o'z faoliyatimizni Rossiyada 2-3 ta zavodda malakamizni oshirib keldik. Mana ko'rib turganingizdek 80% ishchilar yoshlarni tashkil qiladi. Jami 6 ta liniyada 820 metrlik bir kunda bizlar 3 ta liniya qo'yamiz, 410 metrlik piltani ishlab chiqaramiz. Ishimdan albatta mamnunman. O'z faoliyatimni bundan ham yuqori natijalarga erishish niyatlarimiz bor. Hozirgi kunda mana shu texnologiyalarni o'rnatib, yoshlarga qanday ishlatish kerakligini o'rgatib boryapmiz. Kompaniya ishchi xodimlarining asosiy qismini, ya'ni 60%ini yoshlar tashkil qiladi. Kompaniya faoliyati qurilish mahsulotlarini ishlab chiqarish zavod va fabrikalari, xizmat ko'rsatish va servis sohasi hamda agrosanoat yo'nalishi bo'yicha xizmat ko'rsatadi. Bundan tashqari, Yoshlar ittifoqi ko'magi bilan bunyodkor mehnat otryadlari tashkil etilgan bo'lib, kompaniyamizda asosiy yosh ishchi xodimlar qurilishga va ishlab chiqarish zavodlariga yo'naltirilgan. Mehnat qilish jarayonida bu singari korxonalarda yoshlar bilim va tajriba orttiradilar. Yangiliklarni kuzatadilar va tabiiyki ularda ham yangi g'oyalar tug'iladi. Ayni kunda Navoiy shahrida barpo etilayotgan ko'p qavatli turar joy binolari qurilishi ishlariga yoshlarni jalb etish maqsadida bunyodkor yoshlar mehnat otryadlari tashkil etilib, Yoshlar ittifoqi viloyat kengashi tavsiyasi bilan mazkur korxonada ayni qurilish sohasida 32 nafar yoshlar bandligi ta'minlandi. Dunyoning ko'plab xorijiy mamlakatlari bilan, jumladan Turkiya, Rossiya, Italiya, Ispaniya, Xitoy kabi dunyoning ko'zga ko'ringan mamlakatlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz. Kelajakda 100 gektar issiqxonani barpo etib, yoshlarni ish bilan ta'minlash rejamizga kiritilgan. Shubhasiz, bugungi pandemiya davrida karantin qoidalariga amal qilib faoliyat yuritishda qishloq xo'jaligi tarmoqlarining imkoniyatlar ko'lami keng. Hozirgi kunga qadar Navoiy viloyatida 1.5 mingdan ziyod ishsiz yoshlar aynan qishloq xo'jaligiga qamrab olingan. Nargiza Mamanova singari yosh fermerlar faoliyati endigina ish boshlayotgan yoshlar uchun haqiqiy ibrat maktabi bo'la oladi. 16 gektar paxta maydoni mavjud bo'lib, shunda hozirgi kunda 16 nafar yosh qizlarimizni ishga jalb etdim. G'alla mavsumidan bo'shagan yerlarimizga xotin-qizlarimiz, uyushmagan yoshlar, ishsizlarni mana shu hududdan talab olingan yoshlarimizga 1 gektar, 2 gektar yer maydonlari ajratib berishni rejalashtirmoqdamiz oldimizga. Kelajakda shu fermer xo'jaligimni iqtisodiy, moliyaviy bazalarini kengaytirish, hozirgi kunda mana muzlatgichlarimiz mavjud. Mana shu muzlatgichlarimizga yosh kadrlarni olib, ularda o'sha muzlatgichlarimizdan unumli foydalanish hamda ishchi xodimlarimiz uchun ham barcha sharoitlarni yaratishdi va elga xizmat qilishni o'z oldimga maqsad qilib olganman. Mavsumiy jamoat ishlariga jalb qilingan 2200 ga yaqin yoshlar ishsizlik muammosidan qutulib, ularning ko'pchiligi har bir oila tadbirkor davlat dasturi asosida doimiy ish va daromad manbayiga ega bo'ldilar. Har bir yoshga 1 gektar loyihasi doirasida Navoiy shahridagi 30 nafar yoshlarimizga mana shu yoshlik mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi bo'sh turgan yerlardan yer maydonlar ajratilib, ularga vaqtincha foydalanishga va hech qanday soliqsiz, hech qanaqa faqat daromad to'lig'ligicha o'ziga qolgan holatda yer maydonlar ajratib berildi. Bu Navoiy shahar hokimi tomonidan qolaversa yoshlarimiz uchun 2 tonna kartoshka urug'ligi ham olib berildi. Biz kartoshkalarni hozir ko'ryapmiz, haqiqatan ham iste'molga yaroqli. Ularni bemalol bozorga chiqarsa ham bo'ladi. Mana yoshlarimiz bu orqali o'zini o'zi bandligini ta'minlash choralari ko'rildi. Ishsiz edim. Yoshlar ittifoqining ko'magi bilan mana shu yer berildi menga. Shu yerdan endi o'zimga ham, oilamga ham daromad keltirishga harakat qilaman. O'zi mana hostelga kirdi. Kartoshkamiz tayyor bo'ldi. Ertaga kovlab uni bozorga chiqarmoqchi biza. Keyin tayiga sabzi, karam, shalg'om, shunaqa narsalar ekib, o'zimizga yana daromad qilish niyatida bizlar.
Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi, yoshlarning biznes tashabbuslari, loyihalarni qo'llab-quvvatlash, band bo'lmagan yoshlarni mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan sohalarga va biznes yuritish ko'nikmalariga o'qitish, birgina tashabbuskor tadbirkorning sa'y-harakati bilan bir necha yoshlarni ish bilan ta'minlashga qaratilgan hayotiy tanlov bo'ldi. Surxondaryo viloyatining Denov tumanida ham ayni yo'nalishdagi ishlarni yanada jadallashtirish maqsadida manzilli reja ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq etilmoqda. Bugungi kunda Denov tuman aholisi 390 mingdan ortiq nafarni tashkil etib, 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz 54 345 nafarni tashkil etadi. Shundan yoshlarni 13% yoki 6977 nafari ish bilan band bo'lmagan yoshlarni tashkil etib, ularning 5019 nafari bandligini ta'minlash belgilab olindi. Tumanimizda 5 ta qishloq xo'jaligi kooperativlari tashkil etilib, mazkur kooperativga 230 nafar yoshlarimizga 20 sotiqdan yer maydonlari berilib, ularni bandligini ta'minlash borasida amal ishlar qilinmoqda. Bundan tashqari, yoshlarimizni qurilish sohasida, tadbirkorlik sohasida va qishloq xo'jaligini boshqa yo'nalishlarida ham ularni bandligini ta'minlash bo'yicha amal ishlar qilinmoqda. Manzilli reja doirasida joriy yilda tumandagi 6980 ga yaqin band bo'lmagan yoshlarning 72%, ya'ni 5019 nafari bandligini ta'minlash belgilangan. Joriy yil yakuniga qadar qurilish atriyatlariga jalb qilish orqali 419 nafar, tadbirkorlikni rivojlantirish orqali 447 nafar yigit-qiz bandligi ta'minlanadi. Shundan 177 nafari qandolatchilik, oziq-ovqat, qurilish mahsulotlari sohasiga, 203 nafari avtomobil, kompyuter va texnikalarga xizmat ko'rsatish sohasiga, 53 nafari kasanachilik, tikuvchilik sohasiga, 14 nafari esa hunarmandchilik sohasiga ishga joylashtirish rejalashtirilgan. Ayni kungacha Xalq qabulxonasi sektor rahbarlari tomonidan olib borilgan ishlar natijasida 2800 nafardan ziyod yoshlar bandligi ta'minlandi. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi tashabbuskor tomonidan ilgari surilgan biznes loyihaning amaldagi natijasi. Albatta, parrandachilikda tuyaqush boqish yangi yo'nalishlardan biri bo'lib, bugun mamlakatimizning barcha hududlarda rivojlanib bormoqda. Denov tumanida ham mahalliy sharoitda tuyaqush boqish borasida yaxshi tajriba shakllangan. Bu yerda turli mamlakatlardan keltirilgan tuyaqushlar boqilmoqda. Parrandaning bu turi 50 yil yashaydi va kamida 30-35 yil tuxum beradi. Tuyaqush boqishni yo'lga qo'yish oilalar uchun ham qulay, ham daromadli biznes. Jahon bozorida tuyaqushlarga talab yuqori ekanligini inobatga olib, korxona jamoasi eksport faoliyatini rivojlantirishga jiddiy e'tibor qaratmoqda. 10 ga yaqin doimiy ishchimiz bor. Mavsumi 25 ga yaqin bo'ladi. Oziqa maqsadida yer maydonlarimizga tuyaqushlar uchun har xil dukkakli o'simliklar ekamiz. Kelajakda niyatimiz bu tuyaqushdan foyda olib, buni ko'paytirib, arab davlatlariga eksport qilish maqsadidamiz. Tuyaqush misol uchun har xil davlatlarda bo'lishi mumkin. Bizniki asosan Afrikaniki bo'lgani uchun 5 yilliklari 120 kilogacha vazn beradi. Buni go'shti asosan xolesterinsiz hisoblanadi. Mol go'shtidan farq qilmaydi. Bitta oilada bitta erkak, ikkita urg'ochisi bo'ladi. Bir yilda 40tadan 80 tagacha tuxum beradi. Bundan tashqari bu tuyaqushni patidan, tuxumini po'stlog'idan ham ba'zi bir dorilar tayyorlanadi. Bitta tuxumi urg'ulanmaganda 1 kilodan ziyod bo'ladi, urg'ulanganida 2 kilogacha vaznda bo'ladi. Fermer xo'jaligi a'zolari bugun faqatgina tuyaqushchilik bilan chegaralanmasdan, balki boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, asalarichilik, baliqchilik, bog'dorchilik bilan ham shug'ullanib kelishmoqda. Bizda o'z asli yer maydonimiz 19,5 gektar. Ko'p tarmoqli bo'lganimiz uchun bog'dorchilikni ham ko'paytiryapmiz. Shu yil hisobidan 5 tup anor ko'chati va 5 tup yong'oq ko'chatini ekdik. Viloyat hokimligidan qo'shimcha yer so'radik. Ijobiy hal bo'lgandan keyin tez o'suvchi hosildor chet davlatlardan daraxt olib kelib ekmoqchimiz. Asalarichilik shu yil boshlandi. 10 ga yaqin asalar oilasi bor. Bir yilda 10 kilo, 12 kilo asal olamiz. Mavsumiy bahor oylarida dalada, keyin yana boshqa joylarda boqamiz. Keyin qo'shimcha 1 gektarga yaqin joyda baliqchilik ko'limiz bor. Bunga sazan, belamur baliq turlarini boqishni yo'lga qo'ydik. Nasib bo'lsa, keyingi yildan xalqimiz dasturxonlariga tortqish qilish niyatimiz bor. Guvohi bo'layotganingizdek, Denov yoshlari bugungi imkoniyat va sharoitlardan unumli foydalanib, qator istiqbolli loyihalarni amalga oshirmoqda. Mana bu chorvachilik fermasi Azizjon Samatovga tegishli.
Ayni paytda ushbu chorvachilik fermer xo'jaligida 30 ga yaqin yigitlar mehnat qilmoqda. 500 bilan kredit oldik, 22 ta ish o'rinini yaratdik. Shu fursatdan foydalanib, qoramollarni ko'paytirib, Denov tuman bozorlariga go'sht mahsulotlarini yetkazib berish maqsadida ish olib bormoqchimiz. Maqsadimiz go'sht mahsulotlarini ko'paytirib, elimizga va Denov tuman bozorlariga go'sht mahsulotlarini yetkazib beramiz. Yosh tadbirkor ushbu chorvachilik fermasini yanada kengaytirish orqali nafaqat aholini go'sht mahsuloti, balki sut va sut mahsulotlari bilan ham ta'minlashni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Jo'rabek Samatov ham berilgan imkoniyat va yaratilgan sharoitlardan oqilona foydalanib, o'z tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ydi. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi asosida imtiyozli kredit olib, yoshlar mehnat guzarini tashkil etdi. Ayni paytda mazkur guzarda mashinalarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasi faoliyat yuritmoqda. Mana shu yerda yoshlar mehnat guzarini qurdik. Hozirgi kunda 20 nafar ishchi ishlaydi. 20 ga yaqin avtomobillarga xizmat ko'rsatamiz. Kelajakda mana shu yerda kengaytirib yana ham rivojlantirmoqchimiz. Denovlik yoshlar amalga oshirayotgan ishlar chindan ham e'tirofga munosib. Masalan, tadbirkor Akmal Muqimov 2,5 gektar joyga zamonaviy yengil konstruksiyali issiqxona barpo etib, 20 nafarga yaqin ish o'rinlari yaratdi. Kelgusida esa yana 2 gektar yerda zamonaviy issiqxona qurishni o'z oldiga maqsad qilgan. 970 milyon kredit olganmış. Issiqxona barpo etganmış. Hozirgi paytga mana shu 2 gektariga Gollandiyaning Lotta F1 sortli Bolgariskistan 100 ming dona ekganmış. Hozirgi paytda ichki bozorga va eksport qilyapmiz Tojikiston Respublikasiga. Tashkilotimizga 26 ta ish o'rin bor. Yonimizdan ham 2 gektar joy berilgan. Xudo xolasa uni ham 2020 yil oxirigacha borib ishga tushirib, yanada shu ish o'rinlarni ko'paytirib, 50 ta ish o'ringa yetkazish niyatimiz bor. Albatta, yurtimizning tashabbuskor yoshlari tomonidan allaqachon amaliyotga joriy qilinib, doimiy ish o'rinlari va real daromad manbayiga aylangan rang-barang loyihalar haqida uzoq so'zlash mumkin. Muhimi, xalq qabulxonalari, sektorlar va yoshlar ittifoqi hamkorligida yo'lga qo'yilgan yoshlar bilan ishlashning yangi tizimi bugun hayotda o'z mevasini bermoqda. Navqiron avlod kundan-kunga rivojlanib borayotgan zamon talablariga moslashib, kuchli raqobat muhitini paydo qilgan, sidqidildan qilingan mehnatlar bilan ochilgan aytgan rizq baraka yo'llarining manzili esa shubhasiz to'kin va farovon hayotdir.